Kennoyi. Yashirib qo'yish kerak. Siz shunday deb o'ylaysizmi? Ko'zdan nariroq, olishga osonroq joyga qo'yaman. Kim ham olardi uni? Mhm. Mang. Yashirib qo'ying. Hozir. Voy, bu namuncha og'ir bo'lmasa bu kalitlar. Yana nozik belingizga og'irlik qilmasin. Shunday og'ir narsani qanday qilib ko'tarib yurasiz? Hayronman. O'zim ko'tarib yurishimga to'g'ri keladi shekilli. Nachora. Shunday qilmasam bo'lmaydi. Uni belingga osib yurishing mumkin. Zitaginam. Zitaginam. Endi zitaginang bo'lib qoldimmi? Qani? Ovqat tayyor bo'ldimi? Yo'q hali. Bor, tezroq tayyorla, eshitdingmi? Bor. Tezroq.